statistika qo'mitasining bergan ma'lumotiga qaraganda, umuman olganda aholi daromadlari 8.6% o'sib, 64.9 trillion so'mni tashkil qilgan. Yana aytiladiki, real daromadi aholi boshiga 1.7 million so'mni tashkil qilgan. Xo'p, real daromad aholi boshiga o'sganmi, kamayganmi degan savol ortda qolyapti-da, bizga aytilyaptiki, umumiy daromad o'sdi. Xo'p, real daromad bilan umumiy daromadda nima farqi bor? Buni o'rtasidagi farq deflator inflyatsiya degan ko'rsatkich bor. Bu ana shu deflator inflyatsiyaga agar korrektirovka qiladigan bo'lsak, shu statistika ma'lumot chiqishi bilan xalqaro bankning statistika ma'lumotlari chiqib turibdiki, 2019 yil o'tgan yilda deflator 120.5% tashkil qildi. Qo'pol qilib aytganda 20.5% bu inflyatsiya. Bu 8.6% o'sgan daromadni 20.6%ni ayirib tashlagan bo'lsak, 20.4%. Demak, bizning daromad, real daromadlarimiz taxminan 14% kamaygan aslida. Shuning uchun bunday statistikalarni men kulgim qistab aytamanki, xuddi haligi bir faqirni ko'rsatayotgan fokuslarga o'xshaydi. Bu yerdan lovka struk qo'llarini ko'rsatib, nima qiladi, lekin nimaning ichidan quyonni chiqarib beradi, to'ppining ichidan. Shunga o'xshagan gaplari bo'lyapti. Endi bu sodda odamlarga, sodda haligi iqtisodiyotni tushunmaydigan, statistika ma'lumoti tushunmaydigan odamlarga shu ko'pirtirib, haligi xaspo'shlab ko'rsatishi bir yo'li. Bilmayman, bular prezident kerib, mamini aytishi mumkin, buni aytishi mumkin kerak degan ko'rsatma bermaydi-ku. Bular doim o'zicha haligi Maykovskiyning bitta she'ri bor. Shu kunlarda Maykovskiyni juda ko'p esladik. Как бы чего не вышлисти degan. Bularni butun haligi fikr nimasi, tag'in bir narsa bo'lmasin, tag'in bir gap deyib qolmasin, nega alfozda ish yurishyapti. Hech qanday o'zgarish yo'q. Lekin statistika juda katta kuch. Shunday analitikani olsa bo'ladi bular. Shunday bir mamlakatda bo'layotgan o'zgarishlarni ko'rish mumkin. Yaxshi tomonini ham, yomon tomonini ham uni xaspo'shlashning nima keragi bor? Axir biz bilishimiz kerak-ku. Mana maqsadimiz bu, qayerga qarab ketyapmiz? Maqsaddan qayerga og'dik? Chapga, o'ngga ko'rishimiz kerak-ku. Aholini shunchalik haligi aqli yo'q, bilmadim. Shunchalik tushunmaydi statistikani deb qarash menimcha juda ham noto'g'ri fikr. Bugungi kunda o'sha statistika ma'lumotlarini organlarini kechirasiz. Aholini real daromadlarini hisoblash metodikasi bor. U xalqaro metodikadan juda unaqa katta farq qilmaydi. O'shani o'zini ko'rsatsa ham yaqqol kartina oldimizga keladi. Biz qayerga ketyapmiz? Nimani hisoblaman deb real daromadimiz tushyapti. O'shani hammasini ko'rishimiz kerak. Bu obyektiv kartinani bizga Goskomstat bermasa kim berish kerak? Nima o'zimiz qaytandirib nima o'g'irlarchi uni topishimiz kerakmi, qidirishimiz kerakmi? Har xil manbalarga unga sakrab, bunga sakrab. Nega ikki yo'lamas standart bo'lish kerak? Masalan, o'sha xalqaro banki, Yevropa banklariga baribir shu statistikani berasizlar. Ular o'zi qaytadan ishlab chiqar, baribir bizga buni yetkazyapti. Nimaga bizni o'zimizni aholiga shu statistikani ochiq-ochiq yetkazmaysizlar? Mana bu savollar bor.